iste'molga mo'ljallangan mahsulotlar, xususan go'sht va go'sht mahsulotlarining iste'molchilarga yetkazib berishda belgilangan me'yorlar bor. Kim qanday istasa chorva hayvonlarini so'yib, istalgan sharoitda sotaversin degan mezon yo'q, ammo Farg'onada shu jihatni hisobga olmagan shaxs aniqlandi. Yana bir holatda esa Farg'ona tumanida noqonuniy qimorxona tashkil etish va unga sharoit yaratish bilan bog'liq jinoyat ishi fosh qilindi. Tavakkalchilikka asoslangan o'yinlarni tashkil etish va unda bevosita ishtirok etish nafaqat qonunga, balki insoniylikka ham nomunosibligi aslida hammaga ma'lum. Dastlab har ikki vaziyatning sharhiga to'xtalamiz. Aholi sifatli go'sht va sut mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish, sanitar holat bilan bog'liq salbiy holatlarni oldini olish maqsadida bir qator profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda, jumladan Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi, karantin tadbirlarini tashkillash guruhi hamda veterinariya boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Quva tumani Qayirma mahalla fuqarolar yig'inda o'tkazilgan ana shunday tadbir davomida ushbu fuqaro sotish maqsadida qushxonasida so'ygan bir bosh 200 kg chorva hayvonni go'shtini belgilanmagan joyda veterinariya sanitariya qoidalariga zid ravishda sotayotgani aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 109-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi.